Yo'l harakati qoidalarining 82-bandiga ko'ra quvvochdan oldin haydovchi chapga burilish, ogohlantiruvchi ishorasini yoqishi va o'zi o'tmoqchi bo'lgan tasmasi yetarlicha masofada bo'sh ekanligiga, atrofdagi boshqa shaxslarga xavf tug'dirmasligi va boshqa haydovchilarga xalaqit bermasligiga ishonch hosil qilish kerakligi belgilangan. Yuqoridagi video tasvirini ko'rdingiz. Mazkur holatda yuk transport vositasining haydovchisi ogohlantiruvchi ishorani ham yoqmagan va Yevropadan kelayotgan transport vositasining haydovchisiga yetarlicha xalaqit berib, xavfli vaziyatni yuzaga keltirgan. Mazkur jarayonni aks etgan video tasvir video jarima dasturiga kelib tushgan, mas'ul xodimlar tomonidan holat o'rganilib, qoidalarni chetlab o'tgan, ya'ni xavfli vaziyatni yuzaga keltirgan yuk transport vositasining haydovchisiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5-moddasi 2-qism tartibida bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobari miqdorida jarima belgilangan. Quvib o'tish qoidalarini buzish oqibati ayanchli yakun topadigan yo'l transport hodisalariga sabab bo'lishi mumkin. Shuning inobatga olgan holda haydovchilardan belgilangan tartibga rioya qilishlarini, quvib o'tishda xavfsizlikni ta'minlash choralarini ko'rishlarini so'rab qolamiz.